Assalomu alaykum. Qadrli obunachilar, xudo xolasa bir xonadonimizga pandemiya bildiriq berdik. Ko'rishingiz mumkin. To'g'riga qo'yildi, ikkita tumbichkasi bilan, oyoq taraf sofalari bilan, pultda yonadigan ikkitalarga qo'yib berdik. Xo'p, materiali juda yumshoq, zo'r materialdan qilingan va tepalarini ham ko'rishingiz mumkin fatxullar bilan. Xo'p, razmerlarga keladigan bo'lsak, razmerlari 210 ga 170 lik matraslarimiz. Xo'p, termolari ko'rishingiz mumkin, to'rtdan tortma qilinganmiz va oynaga sensorlik orqa tarafga suqishgani qo'yib bo'lmaydi. Rozetkalari bor. Xo'p, bu xonamizga shkafini qo'ydik. Chunki xonamiz torroq ekan. Xo'p, shkafimiz razmerlari 260 ga, bo'yi 210. Ichilarini ochib ko'radigan bo'lsak, tepalarida ikkitadan vishilka qilingan, oshimoshlari vakuumli qilingan va o'rtasini shunday ochganimizda o'rtasiga bitta sef qo'yib berib ketganmiz. Polkalari bilan bemalol vakuumiyat pullarni qo'ysa bo'ladigan variant qilingan. Xo'p, bu chekadagisi tepaga polka vishilka qilingan. Buni ham oshmoshlar vakuumli qilib berganmiz. Uyimiz xudo xolasa juda chiroyli remontlari qilingan ekan, juda chiroyli turdi uylarga. Xudo xolasa nasib qilib ishlatsin uzoqroq. Matras ikki taraflama matras. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz bor. Narxi 11 million so'm. Kanalga yangi bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Shu mehnatimiz uchun bitta like bosib qo'yasizlar.